Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mani bu safargi video murojaatim O'zbekistondagi eng katta TikTokerlar komandasidan biri hisoblangan Ice House'larga. Men Ice House'ni sotib olishga qaror qildim. Men topolmayman bu komandani prodyuserini menga aloqaga chiqsin. Nech pul bo'lsa ham, nech pul bersa ham sotib olaman va bularni men umuman boshqatdan boshqacha qilib o'zim zo'r qilib olib chiqib, O'zbekistonda emas, O'rta Osiyoda eng nomer adin, hech kim orqasini ayta olmaydigan zo'r TikTokerlar komandasi qilib rivojlantirmoqchiman. I men Ice House xo'jayiniga bitta narsani aytmoqchimanki, bu komandani menga sotasiz baribir, boshqa variantingiz yo'q. Nima qilib bo'lsa ham men olaman. Plan qildimmi? Olaman. Agar sotmasangiz, yozib yuboramanmi, chizib yuboraman, nima qilib bo'lsa ham sizdan buni olishga men qaror qildim.